20-avgustdan 22-avgustgacha qanday ob-havo kuzatilishi mumkin? Assalomu alaykum aziz tomoshabin. O'z hududingizda qanday ob-havo bo'lishini bilishni istasangiz va undan boshqalar ham xabardor bo'lish uchun videosida erinmasdan bor yo'g'i birdonagina like va podpisasi tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, ayrim joylarda o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 17-22 daraja, kunduzi 34-39 daraja bo'lishi kutilmoqda. Shamol sharqdan 15-20 metr sekund tezlikgacha, ayrim joylarda to'zonlar kuzatilishi mumkin. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezligida 20-21 avgust kunlari 15-20 metr sekund tezlikgacha kuchayishi va chang to'zon kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 18-23 daraja, kunduzi 34-39 daraja issiq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezligida 21 avgustda ba'zi joylarda 15-20 metr sekund tezlikgacha kuchayishi va chang to'zonlar kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 15-20 daraja, kunduzi 32-37 daraja issiq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezligida 21 avgustda esa 15-20 metr sekund tezlikgacha kuchayishi va chang to'zonlar kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 18-23 daraja, kunduzi 34-39 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezligida 21 avgustda ba'zi joylarda 15-20 metr sekund tezlikgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 15-20 daraja, kunduzi 32-37 daraja issiq bo'ladi. Respublikamizning tog' va tog'oldi hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, 20-21 avgust kunlari yog'ingarchilik kutilmaydi. 22 avgustda ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi va momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezligida esa 21 avgustda ba'zi joylarda 15-20 metr sekund tezlikgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi 22-27 daraja issiq bo'ladi.